Qadrdonlar, assalomu alaykum. Xudo xohlasa, mana g'isht zavodimizda 5000 tali mashinalarimiz kech bo'lishiga qaramasdan yuklanish jarayonlari davom etyapti. Zobir akamiz mana olmaxonga o'xshab aka tushyapti. Aka, nima qilyapsiz bu yerda? Yaxshi G'ishtlar, xudo xohlasa, sifatlari a'lo darajada. Aka, g'ishtlarimizni bitta urishtirib ko'rsatib qo'yasiz ovozlarini. Yiqilib tushmang faqat. Ranglarni ko'rib qo'yamiz. Qara desa, mana ummon ichidan chiqish jarayonlari. Vodiy bo'ylab yetkazib beryapmiz, narxlari kelishilgan holda. Kimga shunday sifatli ishlarimizdan kerak bo'lsa, nomerlar pastda qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqaveramiz. Cheklanmagan miqdorda yetkazib beraveramiz. Mana zilchi akalarimiz любой joyga yetkazib beradi. Xudo xohlasa, aloqaga chiqaverasizlar.